to'ylarda 2 nafardan ortiq xonanda yoki guruhning xizmat ko'rsatishiga yo'l qo'yilmaydi. Oilaviy tadbirlarda 2 nafardan ortiq xonandaning yoki guruhning xizmat ko'rsatishiga yo'l qo'yilmaydi. Shuningdek, ular oilaviy tadbirlarda qonun hujjatlariga muvofiq shartnoma asosida xizmat ko'rsatadi. Bu yangilik bugun Oliy Majlis Qonunchilik palatasi va Senat kengashining qo'shma majlisida qabul qilingan to'y hashamlar, oilaviy tantanalar, maraka va marosimlar, marhumlarning xotirasiga bag'ishlangan tadbirlar o'tkazilishini tartibga solish tizimini yanada takomillashtirish to'g'risidagi qarorga o'z aksini topgan bo'lib, 2020-yilning 1-yanvaridan kuchga kiradi. O'zbekiston Respublikasi Madaniyat vazirligi va O'zbek konsert davlat muassasasi oilaviy tadbirlarni milliy qadriyatlarga mos ravishda ixcham va kamxarj o'tkazishga erishish uchun san'atkorlar tomonidan konsert xizmatini ko'rsatishni tartibga solish choralarini ko'rishi belgilangan deya ma'lumot berdi Senatning Yoshlar, Madaniyat va Sport masalalari qo'mitasi raisi Iqbol Mirzo. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, mana Sog'sado internet magazinimizga 3 oy oldin tojik bolasi Minaksidil olib ketdilar. Hozir keldilar, mana hozir 3 oy oldingi holatdagi rasmingiz bo'lsa ko'rsatasiz. Bor aka, mana aka 3 oy oldin olgan rasmim 3 oy bo'lgan aka, mana 3 oy oldin olib ketgan rasmim aka. Shu yerdan 3 oy oldin dori olib ketdim aka. Mana 3 oylik rezultati aka. Yana oyonida bundan ko'proq qo'yishni xohlayman. Masalan, kep olib ketishni ham sizlarga tavsiya qilaman. Yaxshi, garantiya bilan ishoninglar. Assalomu alaykum birodarlar, tojik. Мой шумора барои миноксидил мегам инам 3 моҳ пеш барои ришам дору гирифта будам. Ва шумо метонед омада ҳамиҷаб гирен интернети собсавдо.ру.